Ko'p o'zbeklar Rossiyada taksi sohasida ishlab kelishyapti. Bu nafaqat oddiy taksi, balki marshrutkalar, avtobuslar haydovchilari. Tabiiy hol, DTPga tushgan o'zbeklarning soni ham ko'p. Asosiy soni bu yengil jarohat yoki umuman jarohatsiz DTPlar desak bo'ladi. Lekin yildan yilga ko'p o'zbeklar bunday DTPlarda hayotdan mahrum bo'lishyapti. Bunday vaziyatda olamdan o'tgan haydovchiga Rossiya qonunchiligi binoan kompensatsiya to'lovlari belgilangan. Bu haqida sizlarga bugun batafsil UzMigrant loyihasining yuristi Aziz Mingazov aytib beradi. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Ushbu loyihamizda shu migrantlarimizga tegishli bo'lgan dolzarb mavzu bo'yicha video qilishga qaror qildik. Ko'pchiligimiz internet tarmoqlarida ko'ramiz, ishtamiz, qayerdadir avariya bo'lgan. Bu avariyada afsuski ko'plab vatandoshlarimiz ham vafot etishadi. Shu holatlarda aybdor shaxsdan qanday summani undirsa bo'ladi va Rossiya qonunchiligi qanday to'lovlar belgilangan? Shu haqida siz bilan gaplashamiz. Xudo ko'rsatmasin, sizning bir yaqin qarindoshingiz avariyada vafot etgan bo'lsa, bu sizni turmush o'rtog'ingiz, ota-onangiz, farzandi bo'lishi mumkin. Shunday holatda nima qilish kerak? Agarda avariyada sizni qarindoshingiz vafot etgan bo'lsa va aybdor shaxs sizni qarindoshingiz bo'lmasa, siz qanday harakatlarni olib borishingiz kerak? Birinchi navbatda Rossiya qonunchiligiga binoan har bir avtomobilning egasi mashinasini sug'urta qilish kerak. Bu ASAGO deyiladi, majburiy sug'urta. Bundan tashqari KASKO ham bor. Bu uje ixtiyoriy sug'urta deb hisoblanadi. Buni ko'pchilik qilmaydi, lekin ASAGO har bir avtomobil egasida bor. Shunday qilib, agarda sizni bir yaqin qarindoshingiz avtohalokatda vafot etgan bo'lsa, siz birinchi navbatda ushbu avariya haqida ma'lumotlarni yig'ishingiz kerak. Odatda agarda avariyada odam halok bo'lsa, bu holatda jinoiy ish qo'zg'atiladi. Shuning uchun birinchi navbatda shu jinoiy ish qo'zg'atilganlik haqida postanovleniyani olish kerak. Rossiyaning ASAGO haqida qonunchiligining 12-moddasiga binoan agarda avtohalokatda odam olamdan o'tsa yoki og'ir tan jarohat yetkazilgan bo'lsa, bu odamning qarindoshlariga kompensatsiya belgilangan. Bu kompensatsiyaning miqdori 500 ming rubl. Buning ichida 475 ming rubli bu shu vafot etganligi tufayli va 25 ming rubli dafn etish marosimiga tegishli xarajatlar uchun. Bu degani, agarda sizning yaqin qarindoshingiz vafot etsa, siz 500 ming rubl sug'urta kompaniyasidan olishingiz mumkin. Agarda sizning yaqin qarindoshingiz taksida, rasmiy taksida, imenni Yandex yoki Get shunga o'xshagan agregator taksilarda yo'lovchi sifatida ketyap turgan bo'lsa va shu holatda olamdan o'tgan bo'lsa avtohalokatda, bunday holatda siz 2 million rublgacha kompensatsiya olishingiz mumkin. Chunki rasmiy taksi agregatorlari oddiy ASAGO'dan tashqari kengaytirilgan sug'urtani rasmiylashtirishlari kerak va shu sug'urta bo'yicha 2 million rublgacha kompensatsiya belgilangan. Endilikda bu kompensatsiyani olish uchun qanday harakatlar qilish kerak? Buning uchun bir qator hujjatlarni yig'ishingiz kerak bo'ladi. Va shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bu kompensatsiyani faqat ota-ona, turmush o'rtoq va farzandlar olishi mumkin. Bu hujjatlar birinchi navbatda jinoiy ish qo'zg'atilish haqida postanovleniya, ikkinchisi sizni jabrlanuvchi deb topilish haqida postanovleniya. Bu postanovleniyani tergovchi qabul qiladi. Bundan tashqari sud-med ekspertiza xulosasi, bundan tashqari vafot etgan odamni tug'ilganlik haqida guvohnomasi, ayblanuvchi shaxsni sug'urtasi, ASAGO'si haqida ma'lumot. Agarda siz turmush o'rtog'i bo'lsangiz, ZAGS haqida hujjat, agarda farzandlaringiz bo'lsa, farzandlaringizni tug'ilganlik haqida guvohnomasi, o'zingizni pasportingiz, migratsion karta registratsiyangiz agarda Rossiyada bo'lsangiz va Rossiya bankida ochilgan shotingiz. Ushbu hujjatlarni yig'ib, siz aybdor shaxsning sug'urta kompaniyasiga murojaat qilsangiz, sizni arizangiz asosida va ushbu hujjatlar asosida sug'urta kompaniya ma'lumotlarini o'rganib chiqib, uzoq bilan bir oyda sizga bu pullarni to'lab berish kerak. Bundan tashqari siz aybdor shaxsdan ham ma'naviy zararni qoplash uchun ariza berishingiz mumkin sudga va sud buni ko'rib chiqib, sizni arizangizni ijobiy hal qilib berishi mumkin. Shunday qilib, agarda sizni bir yaqin qarindoshingiz avtohalokatda vafot etgan bo'lsa va u bu avtohalokatda aybdor bo'lmasa, siz aytib o'tilgan kompensatsiya summalarini olishingiz mumkin. Agarda ushbu mavzuga tegishli bo'lgan savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring yoki da yuridik yordam kerak bo'lsa, ushbu masalada bizga murojaat qilishingiz mumkin. Hozirda shu yerdan silka chiqadi va biz yuridik yordam ko'rsatishimiz mumkin. Shunday qilib, hurmatli vatandoshlar, hushyor bo'linglar, ogoh bo'linglar va albatta yo'l harakati qoidalariga rioya qilinglar.